Bizga hozir mana katta monitorda 21 ta ishtirokchi borligini ko'rsatishmoqda. 16-chi o'rindan 21-chi o'ringacha. Bu esa mana endi hozir birinchi o'rindan birinchi o'rin mamnuniyat bilan aytamiz. Taxminan Ikromova kechagi ikkita predmetlardan so'ng 60,80 ball bilan birinchi o'rinda ketmoqda. Shuningdek yana bir sportchimiz Sabina Toshkenboyeva 57,90 ball bilan 4-chi o'rinda. Lekin bir narsani aytishim kerak, ko'p kurashda ishtirok etish uchun kuchli 8likdan o'rin egallash kerak va undan so'ng ko'p kurashdagi musobaqalarda ishtirok etadi. Hozir har ikki hamyurtimiz ham muvaffaqiyatli yakkalik dasturlarida sportchilarimiz Bulava bilan chiqishlarini boshlaydilar. Bulava hamda tasmalar bilan birinchi bo'lib Bulava bilan chiqishadi va kechagi predmetlarda qanday tarkibda, qanday tartibda chiqishgan bo'lsa, xuddi o'shanday tartibda chiqishadi. Haqiqatan ham ro'yxat o'zgargani yo'q. Buyurtma bo'yicha 21 nafar sportchi o'zlarining dasturlarini taqdim etib borishadi va har bitta demak sportchi qatnashgandan keyin ikkinchi sportchi o'z ishtirokini amalga oshirgandan so'nggina biz demak yakunlagan sportchining balini bilib boramiz va umumiy hisobda ballarni qo'shib keyin sportchilarning umumiy egallab turgan o'rinlar haqida ma'lumot beramiz. Dastlabki sportchi hozir o'z ishtirokini boshlayapti. Demak avstraliyalik Kiroy Bagatiryova. Avstraliyalik 20 yoshli Kiroy Bagatiryova, Aleksandra Bagatiryova o'z bulavalardagi chiqish mashqini yakuniga yetkazdi. Kecha ham ikkita predmetlarda birinchi bo'lib boshlab bergan. Albatta, Komiljon birinchi bo'lib boshlash har doim oson emas, o'ziga xos hayajonlari bor va qanchalik bir qarashda yuqori ball ko'rsatmasin, lekin uni oqibatdagi natijalari obruchda 25,85-12 natija bo'ldi. To'plar bilan esa 23,185 natija bu 15-chi bo'ldi va jami 49,70 ball bilan u 13-chi o'rinda o'zini birinchi kun musobaqalaridagi o'rnini belgiladi va albatta kuchli 8-likka kirish uchun imkoniyati yo'q emas, faqat buning uchun Bulava hamda tasmalarda fantastik kompozitsiyani namoyish etish kerak. Kamida menimcha har ikki urinishda 30 balldan gilamga Lina Dusan taklif qilinadi. Kolumbiya. Please welcome Lina Dusan, Kolumbiya. Kolumbiyalik sportchiga navbat berilmoqda. Kolumbiyalik sportchi Lina Dusan. Endi Kolumbiyadan qarang, qancha Avstraliya, Yangi Zelandiya, Kolumbiya juda uzoq mamlakatlardan ham kelishgan. 1998 yili tug'ilgan 24 yoshli sportchi. Tajribali deb bemalol ayta olamiz, sportni bu turi ancha yosh bo'lgani uchun. Agar Komiljon e'tibor berayotgan bo'lsangiz, kecha biz sportchilarni liboslari haqida ham gaplashdik. O'zi Kolumbiyani bayrog'i juda yorqin ranglar bilan ajralib turadi, bir necha xil ranglardan.
Ve hazır benimki, bana şu sporçinin libasında, şu Kolumbiyanın bayrağındaki renklerin karik parçası var dedi ki yaptı. Hakikaten ama elbette bu nesilge sporçiler alakalı etibar karışadı. Murabbi, choreograf, her tamamlama demek ki o şu libasıge masada predmetin rengini ham tanlaşadı. Kolumbiyaliklarga xos bo'lgan ehtiroslarni ko'ryapmiz. Albatta, artistizm kriteriyasida baholanayotganda bunga ham e'tiborni qaratishadi va undan tashqari albatta elementlarning murakkablik koeffitsienti ham ancha yuqori bo'lishi kerak. Soqchipaga yaqinlashish uchun agar bir marta bolalarni qo'lida ilib ola olmaganini nazarga olmaganda umuman olganda kompozitsiya ancha yuqori tempda, ritm ham yaxshi bo'ldi. Lekin hozir bilamiz endi hakamlarning fikri qanday ekan. Ungacha esa bizga Bogatyriyovani hozir natijalarini ko'rsatsa kerak. Biz ham tabloga qarab turibmiz. %25.185 qarang Kamilcan. Demek ki umumi hesabda hozircha uning yiqqan bali 75 %55 balni tashkil etyapti va oldingi urinishlar bilan deyarli har bitta yo'nalishda bir maromda ochko qaralib kelyapti. O'sha kecha o'g'irishni bajarganda ham birinchi chiqqanda 25.185 ball olgan edi. Bugun ham birinchi chiqdi va aynan xuddi o'sha ball qaraydi. Unda hozir agar bu anana davom etadigan bo'lsa, u keyingi tasmalarda 23.185 olish kerak, chunki ikkinchi predmetdagi ball hozir aynan mana takroriy mashqlarda biz o'sha bolalar tushib ketganini ko'rdik. Australia, please welcome Ashari Jill, Australia. Ashari Jess Jill, Australia. Endi Australia asosan o'zini suzuvchilari bilan juda mashhur. Avstraliya yana shu regbi musobaqalari bilan mashhur. Yodingizda bo'lsa, avstraliyaliklar Shane Gould o'sha Sidney Olimpiadasini olovini yoqqan sportchi Myunxenda yozgi Olimpiada o'yinlarida 15 yoshida 1972-yilda 3 ta oltin medalga sazovor bo'lgan edi. Endi u yoq tarafi Hitakani, bu yoq tarafi Tishakani albatta suzadi-da. Albatta. Qobiljon, mana nimani o'ylaysiz? Qarang, to'p, oblush, tasma, bulava. Sizce qaysi birida mashqlarni bajarish murakkabroq? Endi bu sportchilarning individual kelib chiqishiga ko'proq bog'liq. Sizlarga har bir sportchining o'zining yoqtirgan yo'nalishlari bor, qadriyatlari bor. Qidir to'pda yaxshi mashq bajaradi. Buni ayniqsa o'sha biz kecha e'tibor bilan kuzatdik. Germaniyalik sportchi Obruchda ko'p xato bo'ldi, lekin to'p bilan juda yaxshi o'ynadi. Demak, bu mamlakatning umuman mentalitetiga mos, futbolga yaqinroq mamlakatlarning ayollar sportchilari ham to'p bilan yaxshi ishlashdi. Endi men boshqa tarafga, boshqa tarafdan ozgina monitoring qildim. Ya'ni predmetlarni bulavadan boshqasi hammasi bittada ekan. Obruch bitta, to'p bitta, tasma bitta, bulava ikkita. Mana shu ikkita predmetni sinxron ushlab va har ikki qo'lida baravar ushlash uni ketma-ketligi barcha mashhur jihatlarga qaraganda men nazarimda bulava sal qaysarroq bo'lsa kerak. Boshqa ikkinchi tomondan qaysi mamlakatda jangdorlik rivojlangan bo'lsa, mana shu sport turnirini o'zlashtirib olish ancha oson kechadi. To'g'ri. Demak, Elina Dusan, Avstraliya. Yana bir marta tomosha qilamiz. We'll be right back.
Gelemge İlona Zeynalova taklif kılınadı. Azerbaycanlık İlona Zeynalova. Keçe bölgeni kabı bugün hem onu muhlislere yeni taşınıp görüşken yani Azerbaycan bayrağı bilen ve güldüroz, karsaklar ve haykırıklar bilen kutu alışmakta. Ve Zeynalova Azerbaycan keçe bu İlona Zeynalova 27 buton 10 bal Oblışı 20 buton 163 topta 7-3'i var 13-3'i netice buldu 51 buton 175 aşko bulan o hazırça 12-3'i oranını egerler durdu. Cüde yaş sporçlardan biri endigine 2005-3'i geldi 2005-3'de tabalı topken umman Azerbaycan terma jamoasi mamlakatimizga yaqin o'rinbosarlarini jo'natgan mamlakatning birinchi va ikkinchi raqamli sportchilari bu musobaqada ishtirok etmayapti. Azerbaycan sharafini so'nggi jahon chempionatida Orzu Jalilova hamda Zohra Ayhamiddinovalar himoya etishgan. Mana endi biz Azerbaycanning yaqin kelajagini ikkita sportchisini mamlakatimizda ko'ramiz. Ulardan birinchisi o'z ishtirokini boshladi. Ha, mashhur Bolero, Ravelni Bolero musiqasi Olimpiadada e'tibor bergan bo'lsangiz, siz mana shu figurani tushunib chaqadi, ko'p holatlarda va juda ko'plab sportchilar aynan mana shu musiqaga o'z kompozitsiyalarini ikkinchi marta qo'llashdi. Va menimcha Bolero'ni klassikasi bu Jay Corio hamda Christopher Zillar Sarayeva Olimpiadasida sobiq ittifoq figurali uchuvchilari Bukin hamda Bisimyanovalarni yutib oltin medalga sazovor bo'lishgan. Keyingi olimpiadada Bukin Bisimyanovalar yana g'alaba qozonishgan, lekin musiqani o'zi bir juda ajoyibdi va bu musiqada menimcha hattoki ba'zi bir juziy kamchiliklar ko'rinmasa ham kerak, chunki shunchalik musiqa odamni sehrlab qo'yadiki, endi hakamlardan boshqalarni barchasi bo'lsa kerak, chunki hakamlar baribir nima bo'lganda ham bunday musiqalar ostida faqat juda ajoyib bir klassik narsalarni, bir shedevr narsalarni namoyish qilish kerak deb o'ylayman. Demak, hozir Avstraliyalik sportchiga jilga qo'yilgan ballar e'lon qilindi. O'z navbatda biz Azerbaycanlik sportchining chiqishini yana bir marta diqqat e'tibori bilan kuzatib olish imkoniyatiga egamiz. Ba'zi juziy xatolar bo'ldi. Bu sportchida ham Ulavani qo'ldan chiqarib yuborganligini ko'rdik. Gilamga Дарья Варфоломеев таклиф қилинади. Германия. Please welcome Дарья Варфоломеев, Germany. Мусобақа иштирокчиларининг дастлабки гуруҳидаги фаворит спортчи ҳозир гламга чиқиб келяпти. Энг кучли спортчилардан бири Дарья Варфоломеев. 2006-yilda tavallud topgan, o'zi asli kelib chiqishi uning ham sobiq ittifoqqa borib taqalishini aytib o'tgandik. Aniq juda toza bajardi. Ayniqsa yakunlash qismi.
oldingi sportchilarga nisbatan, raqibalarga nisbatan ancha toza bajardi. Va albatta yuqori ballardan birini kutib qolamiz. Hozir esa Ozarbayjonlik Zeynalovaga qo'yiladigan ballni taqdim etmoqchi. 2250 ball jamoa Zeynalova. Umumiy hisobda 74.25 ball. Kechagi nisbatan ancha past. Chunki agarda balki o'sha 2 marta bolaga qo'ldan chiqib ketmaganda yoki ushlab qolganda balki bu ball 20 kamida 24.5 bo'lishi mumkin edi. Bu yerda Germaniyalik sportchining ishtirokida o'sha musiqaning yakunlanishi, vaqti yakunlanishi bilan oxirgi ishorani baravar sinxron yakunlanishi ham o'ziga xos qandaydir hakamlarda bir anaqa uyg'otgan bo'lsa kerak. Kompozitsiyaning yaxlitligi albatta diqqat e'tibor qaratiladi, birinchi navbatda inobatga olinadi. Yana bitta jihati Bulava predmeti qolgan predmetlar nisbatan biroz ustunlik jihati aslida tushib ketganda agar sezdirmasdan yopib ketish imkoniyati bor, har holda to'p yoxud obruch qilamdan chiqib ketib qoladi. Bu yerda artistik qobiliyat haqiqatan juda rivojlangan bo'lishi kerak. Balki o'sha artistligini ko'rib, artistizmga yana balam qo'shib yuborishimiz kerak. Kecha aynasa bitta sportchidan to'p yumalab ketganda xato kuzatib qo'yayotgan qo'lini yopib ketganligi fikrimizning isboti. Xo'sh, yana bir gilamga Alina Go'zalova taklif qilinadi. Ozarbayjon. Please welcome Alina Go'zalova, Ozarbayjon. Alina Go'zalovadan bir go'zal chiqishni kutib qolamiz endi. Alina Go'zalova, lekin o'zi outsider. 2006 yilda taval topgan va umumiy hisobda bor yo'g'i 20-o'rinda boryapti va o'zi 2006 yilda tug'ilgan sportchilar ikkita. Bu Darya Varfolomey, hozirgina chiqqan sportchi va Ozarbayjonlik Go'zalova. Qolgan sportchilarning yoshlari ulardan kattaroq. Nikola Vasilyeva ham bor ekan, Vladimir Kushley ekan, 2006 yilda tug'ilgan ishtirokchilar. Endi bular pasportlari hali 16 to'lmagan. Kecha iyun oyida to'lish kerak, 16 ga deb aytib o'tgandi. Etmoqchi emas edim. Komiljon, aynan mana shu hozir xatoga che bo'lgan. Bundan oldingi 4 ta elementi shunaqa uzviylik bo'ldiki, ketma-ketlik bu. Ba'zi elementlar tugagandan keyin boshqa yo'nalishga o'tadi-yu, unda qanaqadir bir uzilish bo'ladi. Bu yerda xuddi bitta zanjirdek ketayotgan edi. O'shani takroriy ko'rsatayotganda aytib o'taman deb xayolimdan o'tkazishim bilan Bulava mana bunday bo'ysunmay qoldi. Agar hech kim xato qilmaganda unda ikkinchi o'rinda kim olardi? Hammaga birinchi o'rinda. Alina Go'zalova hali yosh, kelajagi oldinda. Germaniyalik sportchiga esa 28.15 ball qo'yildi va umumiy hisobda 85. Demak, 85 balldan oshdi. Varfolomeyevning natijasi. Endi o'zi Varfolomeyev kecha ham 28.165 va 28.135 ball olgan edi. Ikkita predmetlardan so'ng, obruch hamda to'plardan so'ng. Demak, o'sha plankadan 28 balldan pastga tushayotgan edi. Lekin hali 29 ballga o'tgan yo'q. Kecha 3 marta 30 ball qo'lga kiritildi. 2 marta u taxminan ikromaga nasib etdi. 30-45, 30-35 va 1 marta latviyalik Pastayanayaga Елизавета
o o'rish bilan bo'lgan mashlarni 30 butun hakamlar tomonidan 131 ball belgilandi. Yaxshiki familiyasiga mos bo'lmayapti natijalari doimiy mas. Bittasida yaxshi natija, ikkinchisi esa biroz pastroq qoldi va shuning oqibatida taxminan agar familiyasi xos bo'ladi bo'lsa, Zalatariy degan familiyaga Germaniya, please welcome. Faqat birinchi o'rinni olish kerak bo'lardi. Demak, Kolosov, Margarita Kolosov, bu ham germaniyalik sportchi, endi germaniyalik deymiz, o'zi kelib chiqishi sobiq ittifoq mamlakatlaridan. Kecha u ham 4-5 o'rinlarni, 5-6 o'rinlarni da yakunladi. Chiqishlari 27.50, 27.55. Jahon gimnastikasi, badiiy gimnastikasi Rossiya federatsiyasidan keyin Belarus, Ukraina, Ozarbayjon mamlakatlari yetakchi. Keyingi yillarda bu ro'yxatga Qozog'iston hamda O'zbekiston respublikalari qo'shilayotganligi diqqatga sazovor. Qozog'iston terma jamoasini o'sha Alina Kabayeva bilan bir paytda qatnashgan va Qozog'iston sportining dovrug'ini olamga yoygan Aliya Yusupov olib kelgan. Ayni paytda ham mamlakat badiiy gimnastika federatsiyasi prezidenti, ham terma jamoa bosh murabbiyi sifatida. Endi Aliya Yusupov aynan o'sha Winner akademiyasida, ya'ni o'sha Moskvada uni qo'l ostida mashg'ulotlarda ishtirok etgan. Shuning uchun uning natijalari ancha yuqori bo'lgan. Endi Winner rahbarlik paytida ham har doim Bolgariya terma jamoasi, Sovet terma jamoasi kechagi Rossiyaga juda asosiy raqobatchilardan biri hisoblanadi. Keyinchalik Ispaniya qo'shildi. O'zbek Ispaniya ham Bolgariyani ham surib qo'ydi 2-chi o'rindan. Ba'zi bir predmetlarda hattoki o'sha Venera Winner, Irina Winner shogirdlaridan ham o'tib ketdi. Bir so'z bilan aytganda, badiiy gimnastikaga bo'lgan qiziqish dunyoda juda ortib bormoqda va hozir ilgarigidek faqat bir qobiliyatni o'zida yoki bir mashhurlikni o'zi yutib ketish ancha qiyin bo'lib qoldi. Margarita Kolosov ishtirokini ancha toza bajardi bu sportchi ham, juda iqtidorli ekanligi ko'zga tashlanyapti. Bu esa Alina Gozalovaning natijasi 23.95 ball, umumiy hisobda jamg'arilgan ball esa 67.20 ball. Ham yo'nalishlar bo'yicha, turlar bo'yicha, ham umumiy hisobda medallar uchun kurashini davom ettiruvchi sportchilar ro'yxatiga qo'shila olmaydi, tabiiy. Kolosovning natijasi hozir albatta juda muhim. Xatolar bo'ldi, haqiqatan ham mana takroriy vaziyatlardan kuzatyapmiz. Yana bir narsa bilasizmi, musiqa juda yuqori tempdagi musiqa edi va ana shu musiqani dinamikasida harakatlarni qilish uchun mana shu elementlarni biroq tezroq tempda bajarish kerak edi. Temp ana shu musiqaga uncha mos kelmadi. Buni ham menimcha hozir hakamlar e'tiborga olib, mana bu yerda biroz koordinatsiya yo'qoldi, muvozanatni yo'qotib qo'ydi. Bir qarashda oddiy tasvirda ko'rish qiyin, lekin mana bunday takroriy tasvirlarda ozgina bo'lsa-da sekinlashtirishimizga ancha yordam beradi. Luiza Kristi taklif qilinadi. Buyuk Britaniya, please welcome Luiza Kristi, Great Britain. Buyuk Britaniyalik sportchi 18-chi o'rinda hozir, ikkita natija ko'ra Luiza Kristi umuman o'vrishda 16-chi, to'plar bilan oxirgi natijani ko'rsatgan 21-chi, 20.195 ball va 45.105 ball bilan hozir 18-chi o'rinda bormoqda. Ikkita prezident yakuniga ko'ra yeah.
Ha. Hozir siz aytgan vaziyat yuzaga keldi oxirida. Bir marta ortiqcha aylanib ketdi, lekin joydan qo'zg'almagan uchun qo'lini o'sha yerga qo'yib, xuddi aynan mana shunday aylanishi kerak. Agar ishontira olgan bo'lsa hakamlarni. Ishontira olmagan bo'lsa, juda ham ommaviy va mashhur musiqaga bastalangan va temp ham juda yuqori bo'ldi. Qaysi ma'noda o'sha kamchiliklarni yopib ketadigan. Ha. Bundan oldingi ishtirokchi qolasining natijasi 2760 ball va o'yin sotdi 8265 ballga ega bo'lyapti. Ikkinchi o'ringa ko'tarilmoqda. Germaniyalik sportchilar peshqadamlik qilishyapti. Kecha ham shunday bo'lgan edi boshida. Keyin ular 5-chi, 6-chi o'rinlarga tushib ketishdi. Ikkita prezident yakuniga ko'ra. Va 4-chi o'rin ular. Gilamga Sabina Bakatova taklif qilinadi. Qozog'iston. Sabina Tashkentboyeva. Sabina Bakatova Qozog'iston. Shirin yubordi. Qozog'istonlik sportchi Sabina Bakatova. E'tibor bergan bo'lsangiz, o'zi bitta xatoga yo'l qo'ydi, u ham bo'lsa, aynan o'sha bolavan ikkita bolavan bitta qo'lida baravar otganida, o'sha masofani to'g'ri hisoblay olmadi, tushib ketdi va ikkinchi undan keyingi urinish ham bitta qo'lda otish kerak. Hozircha ikkita bolavani ikkita qo'lida baravar otyapti. Yo'q, mana shu joyini bizga oz ko'ramiz, aka. Ko'rinib qolar. Bu yerda keyingi bolavani, mana keyingi bolavani. Sinxronlikni saqlab qolish endi qiyin ishlar bo'lsa. Ortga otilgan biroz uzoqroqqa ketib qoldi o'sha uchun hattoki cho'zilib ham ko'rdi, baribir keta olmadi. Agar bitta ortiqcha qadam qo'ysa, bu ham xato bo'lardi. Hayajon bilan kuzatib o'tirgan muxlislar, sportchilarning qatnashuvini albatta ular orasida bo'lg'usi yulduzlar sport gimnastikasi, badiiy gimnastika bo'yicha yo'lda endi ajrashish qiyin. To'y 5 yoshdan endi katta sportga olib kelingan qizlarning hammasi badiiy gimnastikani yoki sport gimnastikani tanlab ketishini yillar o'tib asta-sekin shakllanadi. Lekin yana bir narsani aytib o'tish kerak, badiiy gimnastikachilarning sportdagi faoliyati, umri faoliyati juda qisqa.
Agar tushsayit yana bilan savdosiz albatta. 30 yoshgacha deyarli aksariyat sportchilar xayrlashib ketishadi. Endi bu yerda albatta Toshkentdagi musobaqada 27 yoshlar eng yoshi ulug' sportchi ham bor. Irkutsklik O'zbekiston terma jamoasi tarkibida qatnashgan vaqtida. Hozir Sloveniyaga. Sloveniya jamoasi qatnashyapti Ekaterina Videneva. Ekaterina Videneva, hozirgina biz ismi sharifini tilga olganimiz o'zining ismiga mos keladigan musiqani tanlagan kelib chiqqanligi. Mana shu musobaqadagi Sabina Toshkenboyeva bilan birgalikda eng tajribali sportchilardan biri. Demak, Qozog'istonlik Sabina Bakatovaga qo'yilgan ball 2640 ball, umumiy jamg'argan ball 7950 ballni tashkil etyapti. Va endi uning jamoadoshi hozir chiqishi kerak. Bakatova barqarorlikda ketmoqda ball olish bo'yicha. Misol uchun, obruchda 26.45 edi, to'pda 26.65 edi va hozir mana bolavada ham 26 balni qo'lga kiritdi. Ekaterina Videneyevaning chiqishi bilan gilamga Dilnaz Baylenova taklif qilinadi. Qozog'iston. Please welcome. Qozog'iston terma jamoasining ikkinchi ishtirokchisi Dilnaz Baylenova. O'n birinchi o'rinda bo'lyapti umumiy hisobda. Thank you.
Ha, hammasi yaxshi bo'ldi agar bitta o'sha nuqsonni inobatga olmaganda. Ijrochilik mahoratiga ana shu bir oz ta'sir qildi. Bulava qo'ldan tushib ketdi. Kerakli joyda, kerakli vaqtda. 30.2. Vidiniyevaga qo'yilgan ball 30-20 ball bugungi sportchilar o'rtasidagi eng yuqori ballni qo'lga kiritibdi. 88-175 ball. Vidiniyevaning jamg'argan balli. Yo'q, hozircha birinchi bo'ldi. Eng yaqin taqibchisini oldi, 3 ballga ortda qoldiryapti. Varfolemiyevni. Alchi kuchli uchtalik uchun jiddiy kurash kechadi shekilda. Bugun ham Sabina Toshkinboyeva endi ancha mehnat qilishga to'g'ri keladi. Mana bu raqibalarni ortda qoldirish uchun. Endi Ikromova ikkita predmetdan so'ng Giramga Nikola Vasilyeva taklif qilinadi. Latviya 25 ball. Oldinda borayotgan edi Vidiniyevadan. Ko'ramiz. Taxminan Ikromovaning chiqishini. Nikola Vasilyeva. Latviya. Ali, siz iboringiz bilan aytganda fuqarolashtirilgan. Yana bir kechagi ishtirokingiz bilan bugun yaxshiroq qatnashdik demoqchi edim, davom etish mumkin. Yana bir sportchini chiqishini guvohi bo'ldik deb aytmoqchiman. Balenova 25.40, Balenovada 25.40 va Balenova ham kechagi natijalardan biroz kamroq. Asel Boretti maçası muntazam ravuşta Baylenova'nın. 25, 25, 25, 40. Nikola Vasilyeva, Latviya. Üç baldan ziyot. Fark bulan hozircha Ekaterina Vidiniyeva birinchi o'rinda bormoqda, lekin hali g'oliblikka asosiy da'vogarlar chiqishi bor. Ular orasida ikkita o'zbekistonlik sportchi, taxminan Ikromova hamda Sabina Toshkinboyevalar bor. Gilamga Yelizaveta Maxashvili taklif qilinadi. Gruziya, please welcome Yelizaveta Maxashvili, Georgia. Maxashvili kecha birinchi mashqda 17.70 ball bilan
21-chi o'rinni egallaganda 21 sportchi orasi eng past ball, bu hattoki 20-chi o'rinni egallagan obrichdagi musobaqalarda Alina Gozalova ko'rsatgan natijadan 3 ball kam edi. Menimcha gruziyalik sportchi o'zini chiqishidan qoniqish hosil qilgani yo'q, vaholanki chap tarafga emas, o'ng tarafga ketish kerak edi hozir. Hozir biz reportajimizni davomini Sport 2 platformasida davom etamiz. Shuning uchun o'sha Sport 2, ya'ni internet tarmog'ida reportajlarimizni davomini ko'rishingiz mumkin. Men Madovshon Qomiljon, bu yerda agar e'tibor bergan bo'lsangiz, mana shu har bir elementlarning orasida o'zining qandaydir mantiqiy bog'liqligi bo'lishi kerak. Men o'sha narsani ko'raman. Keyin har bitta elementni qarayman. Bulavani otgandan so'ng, baland otgandan so'ng, bulava qattiqlashib, pastda iloji boricha ko'proq element harakatni amalga oshirish kerak. Har bitta otilgan bulavani faqat kutib oldi xolos. Ya'ni murakkablik koeffitsiyenti juda past bo'ldi. Men hozir menimcha hattoki bir 20 ball olishi ham qiyin. Meni nazarimda, endi men qanchalik shu kuzatib boryapman musobaqa ishtirokchilarini, har ikkasini bir-biri bilan solishtirganda, olayotgan ballarini solishtirayotganda mana shunday bo'lsa kerak deb o'ylayman. Endi albatta yaxshi natijaga erishish uchun juda ko'p mehnat qilish kerak. Dasturni murakkablashtirish kerak, kuchli murabbiylar qo'l ostida mashg'ulotlarni o'tkazish kerak. Nikola Vasilyevaga qo'yilgan ballar ham e'lon qilindi. Elizaveta Balstinaya taklif qilinadi. Latviya. Elizaveta Balstinaya. Balstinaya. Balstinaya albatta favoritlardan biri. 2003 yılda tavalı topkan. Keçe birinci bölüp 30 ballik doğanını aşıbı çıkan muvaffak bulgen edi Elizaveta. İkinci oran işte 28.85 ball cam bargen o umumi sattı hazır işte ikinci oranı da böyle yaptı.
Hoş, Kamurcan. Nima deysiz? Men nazarımda bugünkü mana şu bolalarla bajarılgan maçlar orasında en mükemmeli. En mükemmeli. İşte yakını getirdiğim müsabak iştirakçılar arasında. Benimce şu yol Vidinyeva ve atrafıdaki şu Vidinyeva'dan biraz yukarak bal alışacağım mümkün. Allah'ta kutlamaz. Makaşvili gibi 20 bal mülcele geldik. Yok, hakemler biraz rahmetlerle kılışıp 22-65 bal verişti. Bu hazırca yakını getirdiğim 3'te kıymetler boyu için 3. 13. Warren. Lekin biz için Yelizade Pastanaya'nın neticesi muhurak ne gidiğinde o aynen tahmini İkramova'ya cüde yakın turgan sporçulardan biri Vidinyeva hamda Pastanaya'lar. Demek ki İkramova'da 63.180, Pastanaya'da 59.120, Vidinyeva'da 58.155 idi. Bu ikide prikmet yakınlığı kora. Gelenge Havana Hopman taklif kılınadı. Yangi Zelandiya. Please welcome Havana Hopman, New Zealand. Havana Hopman. Belki Gavana'dır. Bazen bana şimdi ham okuladım. Ali Gamlet, Hamlet degende, Gitler, Hitler degende. Havana Hopman. Bilasın ben yeni mesleği yaptı. Hazır bana şöyle çıkıştı. Kompozisyonu başta hatayı yok koydu. Lekin ana şu hatayı yok koyuş. Onu kafiyatıge sabri tasar kursatken yok. Çekrastan tabasum ham yok olganı yok. Cüde yukarı kafiyatı ve ahir geçip olgan elementlerini cüde anak bacardı. Latviyalik sporçuya koyulgan bal getvar bir yengir. Sıdaki 26-50 bal cüde pas. 81 bal cemgarı yaptı. Aslanaya umumi hesaptı. 3 kuraş bu işe. Ve sizlerle farklı ortak oldu. Biz ise Hopman'ın vuruluşunu yani bir martada dikkat etibar bilan kuzatyapmiz. Albatta ketma-ket qo'pol xatolar bo'ldi va daraja yaqqol sezilib qoldi. Pastanayadan keyingi chiqish ancha og'ir bo'ldi bu sportchiga. Hozir endi yakuniy sportchilar guruhiga yetib kelyapmiz. O'zbekistonlik sportchilar. Gelamga Eleonora Taliyabi taklif qilinadi. Italiya. Please welcome. 2 nafar italiyalik, 2 nafar o'zbekistonlik ve bir nafar Amerika Qo'shma Shtatlari vakillarının çıkışları kaldı. Başını dedi ki, bana şu predmetlerde 21 sporçı iştirakı yakullanışı bilen hiç kendi tanaffussuz müsabakalar devam etmedi. Fakat şimdi tasmalarda, kudu şu tartipte. Qolgan predmetlerde kendi tartipte gelişirken bu ise, şunu ve ikramı bu sefer ham ahir bo'lib gilamga chiqadi.
score of Havana Hopman 23.2. Hopman'ga qo'yilgan ball 2320 ball va kurash yakuniga ko'ra 71.125 ball jamg'arib 11-chi o'rinda Havana. Albatta, qatnashchi esa albatta Armanistonlik Silva Sarkisyan bo'ladi. Biz esa Italiyalik Eleonoraning chiqishini yana bir marta kuzatyapmiz. Tagliar bu Italiyalik. Gilamga Silva Sarkisyan taklif qilinadi. Armaniston. Please welcome Silva Sarkisyan. Bu sportchi hozir Ballon d'Or'da ishtirok etgan bo'lar edi sizga. Silva Sarkisyan Armaniston. Yaxshi chiqish bo'ldi Silviyadan. Eng asosiysi sahnaning sathini deyarli to'liq qoplab olishga harakat qildi va harakatlarda uzilishlar bo'lmadi. Hamisha oldinga qarab yurish va Silviyaning bitta yana jihatini alohida aytib o'tish kerak. U yo'nalishdan yo'nalishga o'zining natijalarini yaxshilab boryapti. O'g'rishda 23 ball, keyin to'p bilan 2550 ball jamg'argan edi. Eleonor Tagliabuega qo'yilgan ball 2785 ball bu yo'nalishda 5-chi natijani qayd etdi. Umumiy hisobda esa 81 ball jamg'arishga muvaffaq bo'ldi italiyalik sportchi. Ancha yuqoriga ko'tarilib oldi. 9-chi o'rinda boryapti umumiy hisobda jamoadoshi Alejandro Ajrepulesidan biroz ortda qolayotgan edi. Biz esa Silva Sarkisyanning chiqishini yana bir marta diqqat e'tibor bilan kuzatamiz. Bu yerda juziy xatolar bo'ldi, lekin jiddiy yanglishgan nuqsonlarni ko'rmadik, xatolarni ko'rmadik. Gelamga Aleksandra Jijikulesi taklif qilinadi. Italiya. Jijikulesi. Taklif etilyapti Aleksandra Ajrepulesi. Italiya terma jamoasining aynan Toshkentdagi musobaqadagi birinchi raqamli qatnashchisi. So'nggi jahon chempionatida Italiya sharafini himoya etgan sportchilar albatta bu safar kelgani yo'q, xususan Milena Baldassari. Italiya terma jamoasining birinchi raqamli sportchisi hisoblanadi. Bu yilgi musobaqalarda ikkita bosqichda sovrindor bo'lgan Sofiya Raffaelli yo'q.
hancha tez shiddatli dastur va mahoratini ham albatta namoyish etdi. Alejandra Armanistonlik Silvia Sargsyanga qo'yilgan ball e'tiboringizga havola etiladi. 24.65 ball, umumiy hisobda 74.5 ballga ega bo'lyapti va bu sportchi albatta hozircha biron bir yo'nalish bo'yicha alohida yana bahslarni davom ettirish imkoniyatiga ega bo'lmaydi. O'sha 8-likka kirgani yo'q. Hech bitta yo'nalishda Sargsyan Ki İtalyalik sporçularını biz hali ertangi dasturlarda ham kuzatish imkoniyatiga bo'lishimiz aniq. Navbat esa hamyurtimizga keldi. Rasul aka. Ha, anchadan beri teletomoshabinlar ham tushayotgan edi. Birinchi bo'lib Sabina Toshkenbayeva chiqadi. Gilamga Sabina Toshkenbayeva taklif qilinadi. O'zbekiston. Please welcome Sabina Toshkenbayeva. O'zbekiston. Jahon Kubogi bosqichlari sovrindori. Juda qobiliyatli sportchilardan biri. Tokyo Olimpiadasida afsuski qatnasha olmadi. Bu sportchimiz koronavirus sabab. Va aynan o'shandan keyin taxminan hozircha biroz oldinroqda boryapti terma jamoamizda natijalar bo'yicha, lekin baribir potensial imkoniyat Sabinaniki yuqori. Bu narsani tan olish kerak. O'z imkoniyat darajasida qatnashsa bemalol. Bu safar ham sovrindorlar qatoriga qo'shilsa ajab emas. Endi ana shu kasallikdan keyin qayta tiklanish jarayoni ham ancha uzoq davom etadi va uni ham inobatga olish kerak. Hozir eng muhimi Sabina uchun ana shu o'zini oldingi funksional holatiga qaytishi va yana rivojlanishni davom ettirish. Sabinaning libos tanlashiga va umuman predmetning rangiga mos ravishda qarang, hammasi albatta murabbiylardan uyg'unlikda muhokama etib tanlashgan. Murakkablik koeffitsient ham ancha yuqori, agar e'tibor berayotgan bo'lsangiz. Sirk ustalari bilasiz, bizda Toshkenboyevlar, Toshkenboyevlar sulolasi sirkka asos solgan. Sabina ham mana shu familiyaga mos ravishda. Mos ravishda. Ajoyib ko'rinishlar. Oh, ko'zingiz. Endi xuddi shunday taxmin qilamiz endi. Xatoni xatoda ko'z yumgan holda shunday yakunlanishi kerak edi degandek. Hakamlar ko'zimizda shuni chatam. Mayli, nima bo'lganda ham baribir bitta narsaga e'tibor berdim. Agar kuzatayotgan bo'lsangiz, mana shu har bitta bolavani ketma-ket otayotganda u bolava qaychining ichi kamida ikkita elementni bajarishga ulguryapti. Bu ham o'sha yuqori ijrochilik mahoratidan dalolat beradi. 26.60-35 ball va bu hozir 3 yo'nalish yakuniga ko'ra hozircha 6 natija. Ajir Kulesi 8-likka kirishi ancha qiyin kechadi bu sportchining ham albatta. Sabina Toshkenbayeva, undan keyin Taxmina Ikramova bor bizda. Qolaversa shuningdek bir qator sportchilar italiyalik sportchiga nisbatan yaxshiroq natijani qayd etib qo'yishgan. Gilamga Aleksandriya Kautsman taklif qilinadi. Amerika Qo'shma Shtatlari. Please welcome Aleksandriya Kautsman, United States of America. Amerikalik sportchiga navbat, Aleksandriya Kautsman. Amerika Qo'shma Shtatlarida ham badiiy gimnastikada avlodlar almashinuv jarayoni ancha og'riqli kechyapti. Bu narsani ham qayd etish kerak. Jahon chempionatida o'tgan yili ham biz
kuzettik ve bu memleket vekiller unçelik derecelerde katlaşa ulaşmadı. Cihan Kubuk müsabakalarda ham hazırca hiç orta kalı yaptı. Koprak etibarın spor gimnastikasiga berib yuborish şekilli. Aleksandr uchun nazarimda eng omadsiz yo'nalish bo'ldi. Hozircha 3ta predmet orasida. Sabina Toshkinboyevaning balini kutamiz. Rostdagi hayajon bilan. 27-10 ball va 3 kurash yakuniga ko'ra 85 ball 5-chi o'rinda. Yo'nalishda esa 4-chi. Muhimi hozir menimcha Toshkinboyev uchun shu asosiy ko'p kurashda asosiy finalda ishtirok etish va buni uddasidan chiqadi deb o'ylaymiz. Toshkinboyev 4-chi natija 85 ball ro'parasi. Va hozir mana endi eng qiziq joyga yetib kelyapmiz. Taxmina Ikromova va agar ana shu 30 ballik plankadan uşası bugün o birinchilardan bo'lib 90 ball Taxmina Ikromova taklif qilinadi. O'zbekiston. Please welcome Taxmina Ikromova, Uzbekistan. Har doim yuzida tabassum va ana shu tabassum o'ziga juda yarashadi. Kintoylar qo'llab-quvvatlashyapti tribunadan hayqiriqlar bilan. Harakatlarim jo'sh bo'lyapti hozir. Taxminaning harakatlariga sinxron tarzda.
bo'yicha hammasi yaxshi bo'ldi. Menimcha mukammal chiqishni ko'rdik. Agar e'tibor bergan bo'lsangiz, kompozitsiyaning boshida muvozanatni saqlagan holda spiral elementi amalga oshirildi. Men sanab, agar yanglishmagan bo'lsam, 8 marta bitta o'sha tayanch oyog'ida turgan holda 8 marta aylandi. Hozir endi ana tasmalarni ko'ryapsiz, bo'lavalarni o'rniga zaxiraga ikkitadan tasma qo'yiladi. Agarda tasmani yo'qotib qo'ysa, zarurat bo'lsa, o'sha tasmadan foydalanish. Hozircha bo'lavalardan foydalanishga ehtiyoj topilmadi, bo'lmadi. Va birinchi sportchi Bogatyareva chiqqandan so'ng biz taxminan natijalarni bilamiz. Menimcha shu 30 ballar atrofida bo'ladi. Har qalay 29 dan past bo'lmaydi, balki 30 yoki 30 yarim ham bo'lishi mumkin, chunki qarib biz xatoni ko'rganimiz yo'q. 1 2 3 4 5 oxirgacha ko'rsatishmadi. 7 marta aylandi. To'liq endi 8-inchisiga ulgurmadi. Men taxminan aytdim, taxminan 8 marta bo'lsa kerak deb. Har qalay bundan oldingi sportchilarda men ana shu muvozanatni saqlagan holda shuncha ko'p aylanganini ko'rmagan edim. First gymnast with ribbon representing Australia. Please welcome Aleksandra Kiroy-Bogatyareva, Australia. Gelamga Aleksandra Kiroy-Bogatyareva taklif qilinadi, Avstraliya. Barcha predmetlarda bo'lgan ekanmi, mana bugun oxirgi 4-chi predmet, ko'p kurashdan avval Bogatyareva har safar birinchi bo'lib boshlab beradi. Demak, tasmalar bilan mashq. Bu ham juda katta mahorat talab etadi. Aytganingizdek, har bir sportchini bitta yoki ikkita predmetda o'zini kuchli chiqishlari bo'ladi. Menimcha Bogatyareva aynan mana shu tasmalar bilan chiqishdi. Bundan oldingi predmetlarga qaraganda ancha bexato va o'z uchun yoqtirishimga ro'yxatda. Demak, 29-da 40 ball. Va umumiy hisobda 90-100 20 ball bilan taxmina peshqadamlikni o'z qo'lida saqlab qolyapti. Eng yaqin taqibchisini endi 2 ballga yaqinroq ortda qoldiryapti taxmina. Va birinchi bo'lib hozircha yagona 90 ball olgan sportchi. Bu o'sha barqarorlikdan dalolat beradi, barqarorlikdan. Barcha ishda Avstraliyalik sportchining endi chiqishini yana bir marta kuzatib olish imkoniyatiga egamiz rahmatlarga. Libos va lentalarning tasmaning bir-birlariga uyg'unligi ham odam bir tomoshabinni bahri dilini ochadi, o'ziga tortadi. Har bitta libos uchun, har bitta chiqish uchun alohida-alohida liboslari bor sportchilarning ritmiga moslab. Rosana mana shu badiy gimnastikaga xos Lina Dusan taklif qilinadi. Kolumbiya. Nabiralarim kichkina paytligida ikkita katta nabiramni
Avval sport gimnastikasiga olib bordim. U yerda o'sha dunyoning mashhur murabbiylaridan biri Svetlana Kuznetsova ko'rib, zalga kelishda qarashdi, o'sha snaryadlarni deki to'da boshqa qilib boraylik deydi. Keyin badiiy gimnastika olib kelsam, shuta qolamiz ish. Nega? Bu o'sha lentalar rang-barangli. Kichkina bolalargacha o'ziga tortadi, jalb qiladi. To'p, lenta va hokazo o'birishlar. Keyin ana shu badiiy gimnastika bilan yoshliklarida biroz bo'lsa-da shug'ullanishdi 1-2 yil davomida. Lina Dussa'nın çıkışı. Bir arada cüz'i hatalar buldu. Yakbal kuzga taşlandı afski. Kiroy Bagatiriova'ya koyuladigan bal hazır bizge ilan kılınadı. Songe 4. yönelik boyunca 24.05 %5 bal ve 99'u %60 bal. Kuraş yakınlığı kura. 90'lık davanını basıp ötken ikinci sporcu deyken bizim sporçumuz 3'te vurun 3'te 90'lık nefiyana kayıt etken Kero ise 3'te vurun. Halı bizlikle zahirede vurulmuş bu. Yani bir sene tamam bu 3. baskış Cahan Kubogini. Demek ki 1. baskış Atina'da Safiye'de böyle bir tıba, onda Uzbekistanlı sporçular iştirak etmez. Çünkü onlar Ashari Jill taklif kılınadı. Avustralya, please welcome Ashari Jill, Avustralya. Çünkü bazı kış müsabakalarda iştirak etmez. Ve öyleyim ki bu yerde elbette buluşadı. Çünkü yarım final bahslarda onlar finalge çıkışken. Bu da yani kendi ikinci oran. Cemavi müsabakalarda. Yakın kuraşlarda kan. Yani top kuraşta, kendi tarzı takmini kura ve hamda zaten takmini kura böyle çok sıkıcı joy egenleşti, asosiy davogarlardan biri bo'lib turibdi. Let's go.
Avstraliyalik yana bir sporchining chiqishini kuzatdik va bu sportchining natijasi jamoadoshiga nisbatan ham pastroq bo'ladi. Albatta biz Kiroyga yuqoriroq ball qo'yilishini kutgandik. Lina Dusangning 4-o'rinchidagi balli 22.25 ball va bu sportchi ham 90-lik davondan oshyapti. 4 o'rinchidan keyin 92 ball jamg'armoqda. Шарли Джесси Джилл. Гелемге Илона Зейналова таклиф кылынады. Азербайджан. Please welcome Илона Зейналова, Азербайджан. Ozarbayjonlik sportchilarning bitta yoqqan jihati, biz kecha bu sportchilar libosiga to'xtaldik alohida va juda otmi, lekin shuning barobarida juda bejirim liboslar. Mana hozir hattoki o'sha tasma ham faqat bir xil qora rangda. Endi qora qizil yoki oq qora, qizil qora har doim bir-biri bilan uyg'un kelgan uchta rang. Demak ki Ilona o'zining chiqishini yakunladi Zeynalova va haqiqatan ham uning dasturida ancha katta ma'no mazmun yashiringanligini ko'ryapmiz. Dastur juda murakkab. Lekin yana sayqal bersa bo'ladi. 2225 ball oldi Jesse Jill. Va 90 ball Rob Forrest'a 4 turnuşdan keyin. Endi yüzlük davonni kim birinchi bo'lib bosib o'tar ekan ko'ramiz. Kimga nasib etar ekan, ko'p kutmasak kerak. Hozir Varfolomeyev va albatta Videniyevlar turibdi. Endi yaqin potensial sportchilar yüzlik davonni oshadigan 1 2 3 4 5 6 7 8 8 ta sportchi aniq deng. Ha. Naylan medallar uchun kurashda davom etadigan kuchli 8 talik. Fyorning o'zi yo'q. Biroz oydinlashib qoldi. Uch kurash yakunidan so'ng Gelamga Darya Varfolomeyev taklif qilinadi. Germaniya. Please welcome Darya Varfolomeyev, Germany. Shohsupaga ko'tarilaman degan niyatda Toshkentga tashrif buyurgan sportchilardan biri Darya Varfolomeyev. Juda iqtidorli,
qobiliyatli yosh sportchilardan albatta uning kelajagi hali oldinda. Paris Olimpiadasida ham medallarga asosiy da'vogarlardan biri sifatida qayd etiladi. Toshkentdagi jahon kubogi musobaqasining eng kuchli ishtirokchilaridan biri. Ya'ni 2006 yilda tug'ilgan 3 ta sportchidan eng yosh sportchilardan biri azgina maqtasak darrov nimadir hali xatolar nuqson o'zi kelsin. Ha, agar da ana shu ikkita jiddiy xato bo'lmaganda ballar biroz boshqacha bo'lar edi albatta. Lekin kompozitsiya o'zi yomon emas, aynan ana shu ijrochilik mahorati bir oz pand berdi. Boshqa gap ayta olmaymiz. Eng qizig'i keyin gaplashsiz so'rasiz 10 tadan 10 martasida shu paytda qo'limdan tushib ketmasdi shu narsa deb ta'kidlashadi. Shunday ham, lekin musobaqani aurasi boshqacha, musobaqani motivatsiyasi boshqacha, bu yerda ruhiyat boshqacha, shuning uchun hayajon har bir sportchida bo'ladi. Zeynalov esa bu yo'nalish bo'yicha 25 ball oldi va 99-125 ball bilan ikkinchi pog'onada boryapti onlayn tarzda. Alessandra Kiroy Bogatyrevadan keyin germaniyalik sportchining esa chiqishini takroran kuzatyapmiz. Yosh shu boisdan mening nazarimda bosimga bardosh berish qiyin kechdi. Hayajon kuchlilik qildi. Gilamga Alina Go'zalova taklif qilinadi. Azerbayjon. Please welcome Alina Go'zalova, Azerbayjon. Azerbaycan'dan ham iki sportçi iştirak etmekte. Alina Go'zalova Germaniya'dan, kita Uzbekistan'dan, kita Avustralya'dan, kita. Endi har bitta mamlakatga maksimum ikkitadan o'rin ajratilgan. Endi men aytmoqchimanki, hamma davlatlardan ham ikkitadan emas. Ikkitadan emas. O'zi 15 ta davlat vakillari ishtirok etyapti. Xususan Azerbaycan'dan ikkita, Germaniya'dan ikkita, Uzbekistan'dan, Qozog'istondan ikkita. Qolgan mamlakatlardan AQShda İtalya'da ham, Latvia'da bitti, Slovenya'da bitti, Büyük Britanya'da, Kolumbiya'da, Gruzya'da, bizden sporcu 15 tane mamleket iştirak edildi, 6 tane mamleketten 2 tane sporcu var, bakanlardan girdiler. Ozarbayjonlik oldingi sportchining aksi bo'lyapti. Go'zalova libos va menda faqat qora emas, qizil libos, qizil emas, qora. Me gusta cantar el sol, mariachi me acompaña cuando canto mi canción. Me gusta tomar mis copas aguardientes lo mejor. También el tequila blanco con su sal le da sabor. İspan milli musiqasiga moslashgan yerda bir tomondan hayot va kurash qora va qizil karrodan bir eslatib yuboryapti. Hammasi to'g'ri tanlangan, faqat bu yerda o'sha go'zal va ijrochilik mahorati
albatta ishlansa ehtimol mukammallik darajasiga yetish mumkin hali. Lekin yomon yomon kompozitsiya emas, musiqa ham hammasi to'g'ri yaxshi tanlangan. Lekin hali bu kompozitsiya bilan yuqori ball ham olish mumkin, faqat 27.5 mahoratini oshirish kerak. 2750 ball qo'yilyapti Dariyaga. Farfalayev Dariya. Va 112-165 ball jamg'ardi mana 100lik davondan oshgan birinchi sportchi nafaqat 110lik davondan oshdi. Endi 8-chi o'rinni olgan sportchida 100 dan kam bo'lmaydi. Voilà. 100 dan ko'p bo'ladi ham. Medallar uchun kurashni davom ettirayotgan sportchilar orasida yetakchilardan Dariya Varfolomeyev, endi esa uning jamoadoshi Margarita Kolosov hozir o'z navbatini kutib turibdi. Bizga esa hamon ozarbayjonlik sportchini chiqishini gilamga Margarita Kolosov taklif qilinadi. Germaniya, please welcome Margarita Kolosov, Germany. I love you since this morning, no, just for a static. I wanna touch your body, so fucking electric. I know you're scared of me, you say that I'm concentric. I'm crying on my tears and that's fucking pathetic. I wanna make you hungry, then I wanna eat ya. I wanna paint your face like oh my Mona Lisa. I wanna be a champion, I wanna be a loser. I'll even be a clown cause I just wanna lie. Agarda e'tibor bergan bo'lsangiz, Qomjon mana shu sportchi har safar juda yuqori tempdagi musiqalarni tanlagan edi va musiqani tempi bilan harakatlarini dinamikasi har safar ham mos kelmagan. Bu safar bir oz bo'lsa-da o'sha musiqani ritmiga, tempiga buni harakatlari mos keldi, ulgurdi. Ya'ni demakki lentadagi, tasmadagi harakatlar buning uchun ancha yaqinroq, ancha nima deydi, hali sevimliroq predmetlardan biri bo'lsa kerak degan xulosaga kelamiz albatta. Dastur davomida talab etiladigan elementlarning deyarli barchasini sizlarga haqiqatan ham toza va ko'ngildan chiqazib bajardi. O'sha zigzaglar deysizmi, yoxud aylanalar deysizmi, silindrlarni qilish, lenta bilan ham musiqa bilan uyg'unlikda olib borish yuqori ballardan biriga hozir albatta loyiq. Lekin o'rtada bitta ozgina kamchilik bo'ldi. O'sha tasma biroz yig'ilmay qoldi va ikki marta qo'l bilan tortib olishga to'g'ri keldi. O'sha cho'pni olishda hozir agar o'sha joyni ko'rsatsak, kuzatib turing, ko'rasiz. Thank you.
yok, otup gitti. Bu cahaya bizi korkuyanımız yok. Demek ki namaz hakemiz. Şimdi bir oğunu hakemlerini hükümüge kaldıramız. Ha. Tasma doimi ravishda harakatda va bitta element hech qachon takrorlanmasiga harakat qilish kerak va bu jarayonni albatta Margarita ancha toza bajardi. Arina Go'zalovaga qo'yilgan ball bu orada bizga namoyish etdi, eng past ballardan biriga sazovor bo'ldi. Arina Gilamga Luiza Kristi taklif qilinadi. Buyuk Britaniya. Luiza Kristi, Great Britain. Луиза Кристи, Büyük Britanya. Büyük Britanyalik sportçı 22 yaşta. Sportçılar orasida en kattasi Kolumbiyalik Lina Dussan, u 1998 yılda tug'ilgan. Shuningdek 1994 yil tug'ilgan, kechirasiz. Vizineva, Sloveniyalik Vizineva, bu yil 28 yoshga to'ladi. Bu 20 yoshdan oshgan ikki nafar sportchi. Aniq, o'sha 2002 yilda tug'ilgan sportchi ham bor, bitta va hozir mana bu qatnashayotgan sportchining yoddan chiqmaydi, 22 yoshda. Sarkisyan ve Kristi. Kristi, Luiza Kristi. Yakuli chiroyli bo'ldi, lekin aynan dasturning boshida biroz xatolar bo'ldi, muvozanat yo'qoldi. Koordinatsiya o'sha muvozanatni turish kerak bo'lgan joyda. Kompozitsiyani bir tekst olib bora olmadi. 112.30 29.165 ball. Eng yuqori natijani qo'lga kiritayapti. Bu yo'nalış bo'yicha Margarita. Margarita, agar mana e'tibor bergan bo'lsangiz, Margarita 29 va bundan oldingi 3 ta prezidentni birortasida ham olmagan edi. Margarita Kolosov 27.50 va 27.55 edi. Kechagi dasturdagi natijalari. Yetakchiga aylanib olyapti Margarita Kolosov. Endi bakay yavar falami fulan aynan o'sha lentalar bahsida alohida musobaqalarda olimlik davodan bo'lishdan. Please welcome Sabina Bakatova, Kazakhstan. Endi yorqin chiqishlardan keyin albatta keyingi qatnashlarga oson bo'lmaydi. Ayniqsa yosh qozog'istonlik sportchilar germaniyalik sportchilarning fonida biroz o'zlarini yo'qotishyapti. Lekin bu sportchilar o'zlaridan oldingi chiqqan sportchilarni chiqishini kuzatishmayapti, orqadan chiqib ketishyapti, orqada esa monitor yo'q, ba'zi faqat belgilar o'chishi, faqat qandaydir qarsaklardan yoki shu bal eshitganda aytganingizdek hayajon dastlabki soniyalardan boshlandi.
Dastur davomida 3ta qo'pol xato albatta Sabina Bakatovaning natijasiga jiddiy ta'sir ko'rsatadi. Biz esa Luis Kristiga qo'yiladigan ballarni kutayapmiz. 23.05 23.5 ball, 92.20 ball va hozircha demak musobaqani yakunlagan sportchi o'rtasida 5-chi o'rin, lekin 10-talikdan ancha pastda bo'ladi. O'zi Kristi kechagi musobaqalardan so'ng 18-chi o'rinda borayotgan edi. 24.10 da 10% hamda 20.95 ball Kristi to'plar bilan eng oxirgi natijani qo'lga kiritgan edi. 45.5 ball bilan. Endi hattoki bu u yoki bu predmetlarda ham ishtirok etishi qiyin, ishtirok eta olmaydi alohida predmetlarda. Uni shu ham 8 ga kirish kerak, hech bo'lmasa bitta predmetda ko'p kurashuv alohida ko'y endi. Gilamga Yekaterina Vedeneyeva taklif qilinadi. Sloveniya. Please welcome Yekaterina Vedeneyeva. Bugungi eng tajribali qatnashchisi vaqtda Yekaterina Vedeneyeva. Sloveniya. Yakunda birozgina chalqish bo'ldi Yekaterinada. Afsuski, mana shu holat baribir albatta hakamlarning e'tiboridan chetda qolmaydi. Endi Yekaterina Vedeneyeva haqida gapiradigan bo'lsak, Toshkent shahri uchun juda ham omadli shaharlardan biri hisoblanadi. 2019 yili Toshkentda o'tkazilgan Jahon Kubogi musobaqalarida aynan mana shu tasmalar da bronza medaliga ega bo'lgan birinchi sloveniyalik sportchi o'zi 2018 yildan boshlab Sloveniya terma jamoasida jahon chempionatlarida ishtirok etishni boshlagan o'zi Irkutskda tug'ilgan oldingi reportajimizda aytib o'tgan edik va tasma uning bir kuchli predmetlaridan biri hisoblanadi shuningdek u jahon chempionatida Sloveniya uchun eng yaxshi natijani qo'lga kiritgan sportchi sifatida ham Sloveniya badiiy gimnastika tarixida olimpiadada predmetda u o'zining eng yaxshi natijalarini qo'lga kiritgan. Olimpiadada esa Tokioda 16-chi o'rinni egallaydi saralashlarda, lekin finalgacha o'ta olmaydi. Qozog'iston terma jamoasining yana bir vakilasi hozir Dilnaz Baylenova o'zining chiqishini ado etadi. Bundan oldin esa uning jamoadoshi Sabina Bakatovaga qo'yilgan ball e'lon qilindi. Tasmada eng past ballga
layık kurdu. Demek ki özünün yönelişi boyunca, özünün konuşlarında 21 %5 bal var. Onun hesabı 155 bal geldiği bir paketi var. Dilnaz Umge nispeten yukarı rock oranı yerleşenek. Şimdi uzatıp kalamız bir yerde. İki turdan keyin Dilnaz bir puanı pasta buluyorken Cemaldaş'tan dedikten. Paketi ben nispeten antin şans diye başladı. Çıkışını. Yetib olmasa kerak deb o'ylagan edim, lekin tezlik muhim rol o'ynadi bu yerda va oxirgi yana shu nuqta qo'yadigan vaziyatda juda aniq harakat qildi. Haqiqatan ham Dilnozning menimcha eng yoqtirgan turiga o'xshaydi. Hozir biz uchun Vizineyeva muhim, hozir Yekaterina Vizineyevaga ball berishadi. 29.145 bu ikinci netice 118 butun yüzden 20 bal. Umumi hesabda birinci oringa ko'tarilib olmoqda. Vizineyeva. Lekin hali uni raqobatchilarini barchasi chiqqani yo'q. Vizineyeva 118, Bartolomey 112, 112 yana Kolosov. Qozog'istonlik Bakatova 100.155 baldan hozircha 4-chi o'rinda turibdi. Lekin Bakatovani ham 8-ga kirishi savol so'roq ostida hali. Bakatovani bilmadim, lekin Dilnoz Baydenova jamoadoshni yuqoriroqqa ko'tarishi kerak. Hozirgi 13-chi qolamiz biz. Ungacha esa mana latviyalik sportchining chiqishi e'tiboringizga havola etiladi. Nikola Vasilyeva. Ha, bundan oldin Bolava bilan bo'lgan mashqlarda ikkita xatoga yo'l qo'ydi va hozir bunga biroz qiyinroq bo'ladi. Umumiy ballar bo'yicha 8-ga kirishdi. Outsiderlardan biri. Ha, 72. 30 ball olgan taqdirda ham darhol. Lekin ancha ishonch bilan bajaryapti. Kayfiyat bilan. To'g'ri, murakkablik koeffitsienti uchga ham juda ham yuqori deb ayta olmayman. Lekin 26 ballar atrofida bo'lsa kerak har qalay. The score of Dilnaz Baylenova 25.55. 25.155. 103.120 va 4-chi o'rin hozircha Baylenovada.
Hamyurtdan 3 bal yo'q. 3 bal yo'q oshib ketdi. Aynan mana shu chiqishi bilan. Gilamga Yelizaveta Mahashvili taklif qilinadi. Gruziya. Please welcome Yelizaveta Mahashvili, Georgia. Bu musobaqalarda gruziyalik sportchining uncha omadi kelmayapti, outsiderlardan. Yelizaveta Mahashvili 21-chi o'rinda 2 urinishdan so'ng kechagi musobaqada 40 minut 190 bal edi. Urushdagi ham o'zining halqasidan foydalana olmadi. Undan keyin zaxira halqasi ham qo'ldan chiqib ketdi. Hech biriga moslasha olmadi. Ha, shu yerda ham oxirida lentaning tayoqchasi pand berdi. Lekin menimcha mana shu 2 kun davom etgan musobaqalardagi 4 ta prezidentlar ichida eng yuqori ball shu tasma uchun olsa kerak Elizaveta. Kutamiz, hozir esa Nikola Vasilyevaga qo'yiladigan ballar e'lon qilinadi. 24.65 ball. Men 1 ballga yanglishibmiz. Taxminim biroz kecha ancha to'g'ri chiqayotgan edi, bugun negadir ozgina yanglishyapmiz. Bugun hakamlar biroz qattiq jiddiroq bo'lishi mumkin. Bizga to'g'ri taxmin qilayotgandir o'zlari. Faqat medallar uchun hozir kurash ancha oydinlashayotgan bir paytda bizga nisbatan da qattiq qo'lroq qilyapti hozir hakamlar. Endi biz rahimliroq bizda har bir sportchiga uni bexato chiroyli chiqish tarafdorimiz albatta. Елизавета Полстиная, Латвия. Please welcome Елизавета Полстиная, Латвия. Латвия спортчы. Аны медальларга даогарлар спорт даогар спортчылардан бири Полстиная. Ха, агарда Булава билан ана шу жидди хато болмаганда бал бироз пасроқ болды. Lekin hozir iloji boricha maksimal darajada bexato ijro etishga harakat qiladi. Chunki ko'p kurashdan oldin o'ziga bo'lgan ishonchni oshirish nuqtai nazarida. È una voce dentro che mi sta portando dove nasce il sole. Amore, solo amore, è quello che sento. Dimmi perché quando
sono solo a te. Dimmi perché quando vedo, vedo solo a te. Yaxşı çıxışını təqdim etdi Falstanaya. Toshkentdagi Jahon Kubogi müsabaqasida bu səfər iştirak etdiyən sportçu ortasında oxirgi Jahon Chempionatida qatnashgan və ən yaxşı nəticəni qeyd etdiyən sportçu ilə Falstanaya hesablanadı. The score of Elizaveta Makhvashvili 22.6. Falstanaya o'tkazilgan Jahon Chempionatida 11-chi o'rinni egallagan. Germaniyalik Margarita Kolosov ise 16. neticeni kayıt etkendi. Bana şu iki nafar sporcu, demek ki yetekçiler soplanadı. Toshkent'teki turnirinin dekin, Toshkent, Boston'un özü gelişi favoritlere, kimler ekerli genel biz 3'lü yönelikteki diğerle böyle bulduk. Gilemge, Havana Hopman taklif kılnadı. Yangi Zelandiya. Please welcome Havana Hopman, New Zealand. Yangi Zelandiyalik Havana Hopman. On to'qqiz yoshli sportçı. Latviyalik sportchiga qo'yiladigan balni kutib qolamiz. Elizaveta Polstanaya. 26 bal nisbatan past uning bahosi ham va 111 u 175 bal bilan 4-chi o'rindan joy egallab turdi Polstanaya. Toshkent bosqichi shaxsiy hisobdagi ko'p kurashda natija unchalik yuqori bo'lmaydi shekil Polstanayada.
Şimdi Pastana'ya aynen obruç yönelişi bu işe medalya asası da var. Bu söz sizi itiraf etmemiz. O dediğin en yoktırken turuydu. Lekin barbir ko'p kurashda ishtirok etish imkoniyati bor va u yerda balki natijalar biroz boshqacharoq bo'lar, ko'ramiz uni ham. Demak, hozir Silva Havana Hopman Eleonora Tagliabue taklif qilinadi. Italiya. Please welcome Eleonora Tagliabue, Italy. Eleonora Tagliabue Havana Hopman'ın chiqishini hozir tomosha qildingiz. Mana shu italiyalik Tagliabue'dan keyin Armanistonlik Sargsyan, keyin yana bir italiyalik sportchi va undan so'ng Toshkenboyeva, Kautsman hamda Ikroma ikkita toshkentlik sportchilarni chiqishini kutamiz va shundan so'ng biz sizlarga 8 ta kuchli sportchi qaysi biri ko'p kurashda ertaga finalda ishtirok etishini ma'lum qilamiz. Va shuningdek alohida predmetlarda bo'yicha ham alohida predmetlar bo'yicha ham qaysi sportchilar kuchli sakkizlikdan o'rin egallab ularni ham ism shariflari ma'lum bo'ladi. Eleonora Tagliabue. The score of Havana Hopman 22. Havana Hopman 94.115 22.19 bal va hozircha bu natija 10-chi. Va italiyalik sportchidan so'ng biz armanistonlik Silva Sarkisyanni kutib olamiz. Silva Sarkisyan bu musobaqalarda demak yana shu ikki kurash natijalari yakuniga ko'ra kechagi musobaqalar yakuniga Silva Sarkisyan taklif qilinadi. Armaniston. Please welcome Silva Sarkisyan, Armenia. 14-chi o'rinda borayapti. Birinchi kun musobaqalarida u 49.40 ball to'plagan. Birinchi kun musobaqalarida solishtirish aytaman, 49.40 ball to'plagan bo'lsa, undan 21 ball ko'p to'plagan. Taxminan Ikroma birinchi o'rinda boryapti, 60.80 ball bilan. Je veux qu'on m'écoute, oui, je veux qu'on me comprenne. Je veux aimer savoir pourquoi je suis là. Je vais au pôle emploi. La morale à plat. Et je fais le mariole. Parfois je démarre vite. J'en ai marre très vite. Je peux démarrer de suite. Donc vous vous en dites. Oh, dites tout ce que vous en dites.
Armanistanlik sporchining chiqishi yakuniga yetdi va endi armanistanlik sportchi bu musobaqalarda faqat bu musobaqalar armanistanlik sportchi uchun bir tajriba maktabi bo'lib hisoblanadi menimcha. Endi 20 yoshda qanaqa tajriba maktabi bo'lishi mumkin, lekin uning to'rtta predmetlarda bajargan mashqlarini natijalari bo'yicha u bilasizmi, hattoki alohida predmetlarni u yoki bu turda ham kuchli sakinlikda o'rin egallay olmadi. Shuning uchun u ko'p kurashda va alohida predmetlardagi final bahslarida, ertangi final bahslarida ishtirok eta olmaydi. Armanistonlik sportchining bitta yoqqan jihati kecha sizlarga ikkita sportchi o'zining milliy musiqalariga qozog'istonlik sportchi bilan bastaladi, qozog'istonlik va aynan Sargsyan Arman qizi musiqasiga. Ikkala jihati menga yoqdi. Endi ko'proq siz aytayotgan jihatlarga e'tibor berishni ham xalqaro gimnastika federatsiyasi talab qilmaydi, lekin tavsiya etadi. Tavsiya etadi. O'sha narsa har doim bir tarafdan jozibali chiqadi. Aleksandra Jijikulese taklif qilinadi. Italiya. Please welcome Aleksandra Jijikulese, Italy. Italiyalik sportchi. Ajala Jusele. Eleonora undan 3 yosh, 2001-yili Alejandra Ajala Jusele, Talia bu Eleonora 2004-yili tug'ilgan. Lekin bilasizmi Komiljon, Alejandra 2 kunlik natijalarga ko'ra 8-chi o'rinda turibdi, lekin 8-chi, 9-chi, 10-chi, 11-chi o'rinda turgan sportchilarni farqi 53.3, 53.3, 53.1, 52.25. İkita qozog'istonlik va bitta italiyalik sportchi, mana shu to'rtta sportchi orasida 8-chi o'rin uchun jiddiy kurash. Ha, ko'p kurashda finalga beriladigan yo'llanma uchun. Qancha yuqori harorat bilan taqdim etdi o'z chiqishini Alejandra Ajijukulesi. O'zbekiston olqishlarini eshitmoqdamiz. Hozir navbat albatta Sabina Tashkimbayevaga yetib keldi va shu bo'yicha muxlislarimiz olqishlashni boshlab yuborishdi. Lekin Sabina Tashkimbayeva taklif qilinadi. O'z maydonida ishtirok etishning o'ziga yarasha mas'uliyati va qiyinchilik jihati ham bor. Ayni vaqtda tomoshabinlarning qo'llab-quvvatlashlari kimgadir salbiy ta'sir ko'rsatadi, kimgadir esa yordam beradi.
Biz umid qilib qolamiz, devorlar, ya'ni muxlislarimizning olqishlari sportchilarimizga qo'l keladi. 4-chi so'nggi o'rinish Sabina Tashkinbayevada. Ha. Afsus bitti. Ciddi hata. Lekin qana qilib o'zi ham bilmay qoldi. Biroz yarim metr yaqa-yaqa o'tib ketish mumkin, lekin bu yerda juda ko'p, bir 4-5 metrga uloqtirib yubordi. Yoki dastakni kerakli joydan ushlay olmadimi yoki lenta sirg'anib ketdimi, nima bo'ldi bilmayman. Hozir takror ko'rsatganda agar o'sha joy yirik planda olingan bo'lsa e'tiborimizni qaratamiz. 3-chi o'rin 28.25 ball qo'yilyapti bu yo'nalishda. Italiyalik sportchi yuqori ballardan biriga sazovor bo'lyapti. Va 5-chi o'ringa ko'tarilib oldi. Hozircha uning natijasi aynan mana shu tasmada 3-chi. Çünkü hala aldım diye bir sporçu var. Yani Koreli için tam netten Allah programı da var. Gelenge Aleksandriya Kautzman taklif kılınadı. Amerika Koşma Ştatları. Please welcome Aleksandriya Kautzman, United States of America. Hazırsa hala uzunu tasması da bana verdi. Xo'p, bo'lgan ish bo'ldi, lekin ertaga asosiy e'tibor ertaga qaratish kerak, finalga, ko'p kurashdagi finalga. Hozir esa Aleksandra Kautzman Amerika qo'shilmoqda. Yaqa kurashlardan, demak, barcha yo'nalishlarda Sabinani ishtirok etishiga umid bog'lab qolamiz. Endi hozir albatta tasmani balini kutib, o'shandan keyin xulosaga kelamiz. Bu yo'nalishda qatnasha oladimi yoki yo'qmi? We'll be right back.
Amerikalı sporcu o çıkışını yakını getirdi. Biz için hazır Toshkent Boyo'ya verilen bal muhimroq. Ana şu bitta hatasiga qancha bal olib tashlashgan. 26.14 bu 5-chi natija tasmalarda va 5-chi natija umumiy hisobda ham. Umumiy hisobda, demak, barcha predmetlarda yakka kurashda u va ko'p kurashda ishtirok eta oladi va endi Tahmina İkramova yine 30 bal. 3'te predmetten 2 testi 30 bal aldı, 1 testi 29. Yine de onun yanında hoşum şey az yine çakaları ham var. Lekin koramız bana 111 bütün 100'den 40. Agar 30 bal olsa, karayın 118 Slovenyalik sporçuydu. Yok, Toshkent Boyo'ya İkramova bana. İkramova 90, 120. Gelemge, Tahmina İkramova taklif kılınadı, Özbekistan. Please welcome, Mali. Tahmina İkramova. Kamucan Çintirelik, Mahta Sekhan, Anak Sekhan, Kanadır bunlardı. Albatta, bir anında katta heyecan bulan muhlislerge, Katarada Turgan Halbe Kuzetemiz. Ahmet Tremiz Tahmina'ya, başka söz benim çarptıkça. From a magazine, you answer to the same question. How many times will you learn the same lesson? I think they got it all wrong. We just gotta hold on and on and on and on. 'Cause we're gonna be ham chiroyli chiqish va eng asosiysi ishonarli tarzda hozir o'zining kuchiga va imkoniyatlariga to'liq tayangan holda dasturni taqdim etdi. Tatyana Tahmina İkramova hozir muxlislarimiz albatta uni olqishlar bilan kuzatib qolishyapti. Va bizga esa hozir Alexandra Kaufmanning natijasi taqdim etilmoqda. 25-165 ball 8-o'rindan joy egallamoqda. Sakstalikdagi mavqeyini saqlab qolishi ehtimoli past. Sababi hozir albatta uni bir pog'onaga bo'lsa-da Tahmina surib qo'yadi. Endi hozir Tahmina İkramovani natijasini berishlari kerak. Mana bizga uni chiqishini takroran namoyish etish mumkin. Shundan so'ng gruptagi yana score 29.4 29.40 ball va bu 119-dagi eng yaxshi natija va demak 119-60 ball birinchi o'rindagi mavqeyini saqlab qolyapti. Bu yo'nalishda faqatgina
texnik tanaffus e'lon qilinadi. Bir nafar sportchiga imkoniyat bo'ladi. Bu ham qiziqib bilasizmi? 5 ta tasma, 4 ta predmetlarda mashg'ul o'tkazilgan bo'lsa, barcha 4 ta predmetlarni hammasida faqat birinchi o'rinni egallaydi va oxir-oqibat mana birinchi o'rinda yakunlab kuchli 8 ta o'rinni egalladi. 140 ballga o'rta qoldiryapti Ekaterina Vininiyevani. Demak, ikkita italiyalik sportchi boya aytganimizdek 8 tallikka kiribdi. Va biz esa hozir qisqa tanaffus ana shu jamoaviy musobaqalar orasida ungacha esa biz sizlarga faqat ekrandan uzoqlashmanglar deb qolamiz. Qadrli do'stlar, haqiqatan ham dasturimiz davom etadi. Bugun sizlarni yana jamoaviy guruh bosqich bahslaridagi qiziqarli musobaqalar kutib turibdi va ekran qarshisidan uzoqlashmang. Biz bilan keyingi dasturimizda ham birga bo'ling.